Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari. Demak, bugun siz bilan oqsillar almashuvining 3-chi qismi hisoblangan, demak, uglerod sikleti o'zgarishi, dekarboksillanish, gistidin, triptofan va glutamat metabolizmlari haqida gaplashib o'tamiz. Demak, boshladik. Birinchi uglerod sikleti o'zgarishi bilan bog'liq aminokislotalar metabolizmini ko'rib o'tsak, oqsillar parchalanayotganda ulardan erkin aminokislotalar hosil bo'ladi ochlik paytida aynan. Ana shu parchalangan aminokislotalar dez aminlangandan keyin uglerod sikleti o'zgarishi reaksiyalar orqali demak organizmda energiya beradi. Bu ochlikning juda oxirgi fazalarida ketishi mumkin. Ya'ni oqsillar deyarli energiya bermaydi, lekin ochlikning juda keyingi fazalarida, ya'ni juda och qolganda odam oqsillar ham energiya berishi mumkin. Bunda aminokislotalarning uglerod sikleti o'zgarishiga ko'ra biz 3 ta guruhga bo'lishimiz mumkin. Glikogen aminokislotalar, ketogen aminokislotalar va aralash aminokislotalar. Buni mnemonika uchun quyidagicha qilib yodlab olsak bo'ladi. Glikogen aminokislotalarga alanin, asparagin va arginin aminokislotalarini misol qilishimiz mumkin. Ya'ni AAA va qo'shimcha glutamat, glitsin va gistidin. Demak, bular glikogen aminokislotalar. Hozir nimaga bunday deyilishini tushuntiraman. Keyin ketogen aminokislotalarga LL, ya'ni leysin va lizin. Ana shu aminokislotalarni misol qilishimiz mumkin. Aralash aminokislotalarga esa, demak, T bilan keluvchilar: trianin, triptofan va tirazin. Ana shu 3 ta aminokislotani misol qilishimiz mumkin. Endi bular nima uchun ketogen, nima uchun glikogen, nima uchun aralash deyilyapti? Mana bu yuqoridagi birinchi aminokislotalarimiz o'zgarishi davomida, ya'ni katabolizm davomida birinchi navbatda Krebs sikli mahsulotlarini hosil qiladi. Krebs mahsulotlari. Krebs mahsulotlarini hosil qilsa, ya'ni oraliq reaksiyalardagi mahsulotlarni hosil qilsa, ular keyinchalik oksaloasetat moddasiga aylanadi. Oksaloasetat. Va bu proses asosan jigarda kechadi. Endi jigarda ana shu proses kechganda oksaloasetat keyinchalik jigarda aynan ochlik fazasida uni glyukon neogenezga sarflaydi. Glyukon neogenezga. Oksaloasetat demak glyukon neogenezga sarflansa, demak bundan glyukoza hosil bo'ladi keyinchalik. Shuning uchun ham bu glikogenik aminokislotalar deb nomlanadi. Ikkinchisi ketogen aminokislotalar, leysin va lizin o'z metabolizmi davomida, demak, asetil koenzimani hosil qiladi oxirgi mahsulot sifatida. Asetil koenzima. Jigar ochlik vaqtida asetil koenzimani Krebs sikliga sarflay olmaganligi uchun asetil koenzimani u to'g'ridan to'g'ri keton tanachalar sinteziga sarflaydi. Shuni hisobiga ham asetil koenzima manbasi bo'lgan lizin leysinlar ketogen aminokislotalar deb nomlanadi. Keyin aralash aminokislotalar. Bular o'z parchalanishi davomida ham asetil koenzimani ham Krebs siklini mahsulotlarini hosil qiladi. Masalan, tirozin bo'yicha tushuntirsak, tirozin jigarda o'z katabolizmi davomida fumaril asetat degan moddaga aylanadi. Keyin u parchalanib aseto asetat deb nomlanuvchi keton tanachaga va qo'shimcha asetil koenzima deb nomlanuvchi keton tanacha manbasiga aylana oladi. Ya'ni ko'rib turganingizdek, tirozindan ham Krebs sikli mahsuloti ham ketogen mahsulot, ya'ni asetil koenzima hosil bo'lyapti. Shuning uchun ham bu aralash aminokislotalar deyiladi. Ko'rib turganingizdek, uglerod sikleti o'zgarishi bilan bog'liq reaksiyalar ana shu reaksiyalar hisoblanadi. Endi keyingi aminokislotalarni umumiy almashuvining yo'llaridan bittasi bu dekarboksillanish, ya'ni aminokislotalarning karboksil gruppasi, ya'ni kislota gruppasining yo'qotilishi. Dekarboksillanish 4 xil bo'ladi. Alfa dekarboksillanish, omega dekarboksillanish va transaminlanishli dekarboksillanish, keyin kondensatsion dekarboksillanish. Alfa dekarboksillanish qanday? Masalan, boringki bitta aminokislotani chizadigan bo'lsak, mana radikal qismi, unga masalan boringki CH2, keyin CH va amino gruppa mana. Keyin karboksil gruppa birikdi deb qarasak, mana bitta aminokislotani umumiy strukturasi. Ana shu aminokislota mana bu birinchi karboksil gruppadan keyingi birinchi uglerod, ya'ni alfa uglerodtan dekarboksillansa, mana bu karboksil gruppa chiqib ketsa, bu alfa dekarboksillanish deyiladi. Bu biologik aminlarni hosil bo'lishiga yordam beradi, ya'ni karboksil gruppa yo'q bo'lgan aminlar hosil bo'ladi. Keyin omega dekarboksillanish asosan mana bu, demak, karboksil gruppadan eng uzoqda joylashgan karboksil gruppa, ya'ni omega uglerodlarga karboksil gruppani uzilishidan kelib chiqadi ko'pincha va bunda yangi karbon kislota hosil bo'ladi. Ya'ni bitta karboksil ko'pincha dekarbon kislotalar uchun xos, omega dekarboksillanish, bunda bitta karboksil gruppa dekarboksillanib ketsa, bu yoqda boshqa karboksil gruppa qoladi, shuni hisobiga baribir aminokislota hosil bo'ladi. Bu mikroorganizmlar uchun xos, odamda deyarli kechmaydi. Keyin transaminlanishli dekarboksillanishda mana bu amino gruppa boshqa bir aminokislotaga yoki boshqa bir ketokislotaga beriladi. Masalan, boringki bu yerda ketokislota keldi deb qarasak, ana shu ketokislota, demak, amino gruppani o'ziga biriktiradi. Natijada bu yerda ketokislotamiz aminokislotaga aylanadi. Aminokislotaga, ya'ni amino gruppani o'ziga tortib oladi u. Endi ana shu o'zini keto gruppasini mana shu joyga, mana shu amino gruppani o'rniga beradi.
Natijada mana bu karbaksil grupa chiqib ketadi va transaminlanishli dekarboksilanish yuzaga keladi. Keyin kondensatsion dekarboksilanish. Kondensatsion dekarboksilanishda ikkita molekula o'zaro qo'shiladi. Masalan, boringki glitsin. Mana NH2 grupasi CH karboksil grupa. Mana glitsin aminokislotasi. Ana shu glitsin aminokislotasi eritrositlarning embriogenezida, ya'ni rivojlanish davrida eritrositlarda hosil bo'lgan succinil koenzima. Succinil koenzim A bilan kondensatsiyalanadi, ya'ni ikkitasi o'zaro qo'shiladi. Bu joyda succinil koenzima qoldig'iga, ya'ni succinil qoldig'iga bu yerda glitsin qoldig'i kelib birikadi va glitsin qoldig'i mana bu yerdan kelib birikadi. Bu yerda aniqrog'i mana bu shaklda birikadi. Amino grupa tarafidan, demak bu yerda ana bu karboksil grupasi glitsinni chiqib ketadi. Ya'ni ikkita molekula kondensatsiyasi qo'shilishi hisobiga bitta karbonatdan chiqib ketyapti. Bu yerda mana bu moddaning nomi delta aminolevonilat hisoblanadi. Delta aminolevonilat. Bu modda gem sintezida ahamiyatga ega. Levonilat. Uni hali gem metabolizmi video darslarida ko'rib o'tamiz. Demak, bu dekarboksilanishning 4 ta turi edi. Asosan organizmda kondensatsion dekarboksilanish bilan alfa dekarboksilanish uchraydi. Transaminlanishlar va omega dekarboksilanishlar odam organizmida deyarli uchramaydi. Endi keyingi rejamiz, demak, gistidin metabolizmi. Gistidin yarim almashilmaydigan aminokislota. Mana bu yerda uni strukturasi keltirilgan. Ko'rib turganingizdek, imidazol halqasi bilan mana alanin qoldig'i, ya'ni 3 ta uglerodli aminokislota qoldig'i o'zaro qo'shilishidan hosil bo'lgan aminokislota hisoblanadi gistidin. Gistidin birinchi metabolizmi anabolizm, ya'ni gistidin hamma aminokislotalar kabi organizm oqsillari sintezlanishi uchun sarflanishi mumkin. U istalgan oqsil tarkibida aminokislota vazifasini bajarishi mumkin. Ikkinchisi gistidinning katabolizmi. Bu asosan jigarda kechuvchi protsess hisoblanadi va jigarda gistidin katabolizmga uchratilayotgan paytda dastlab gistidaza fermenti yordamida urakanin degan moddaga aylanadi. Urakanin. Urakanin keyinchalik urakaninaza fermenti yordamida va bir qancha reaksiyalar yordamida glutamatga aylanadi. Glutamat. Glutamat esa keyinchalik alfa ketoglutaratga aylanib, demak, Krebs sikliga qo'shilib, energiya berishi mumkin. Bu katabolizm. Demak, bu yerda birinchi fermentimiz gistidaza, gistidaza. Demak, gistidaza bu yerda mana shu gistidinni, demak, amino gruppasini olib qo'yadi. Amino gruppasini. Natijada bu yerda urakanin kislotasi hosil bo'ladi. Keyin urakaninaza fermenti yordamida demak dekarboksilanib, oxir oqibat glutamatgacha parchalanib ketadi. Demak, bu yerda ferment dastlab urakaninaza. Urakaninaza. Aslida bu yerda juda ko'p reaksiyalar mavjud. Glutamatgacha bo'lgan protsessda keyin glutamat alfa ketoglutaratga aylanib, Krebs sikliga qo'shilib, energiya berishi mumkin. Agarda jigarda gistidaza va urakaninaza fermentlaridagi RC defekt kuzatilsa, gistidin yaxshi katabolizmga uchramaydi, masalan, ochlik vaqtida va gistidinemiya kelib chiqadi. Ya'ni qondagi gistidin miqdori oshib ketadi, jigar uni parchalay olmaganligi uchun. Bunda jismoniy va aqliy rivojlanishdan orqada qolishi mumkin bo'ladi. Gistidinning 3-chi metabolizm yo'li bu karnozin va anzirin moddalarining sintezi hisoblanadi. Demak, karnozin moddasini sintezi qanday kechadi? Umuman olganda ana shu gistidin, demak, pirimidin nukleotidlari metabolizmdan hosil bo'luvchi beta-alanin degan modda mavjud. Beta-alanin. Ana shu beta-alanin bilan gistidin karnozin sintaza fermenti yordamida qo'shilib karnozinga aylanadi. Karnozin keyinchalik, demak, metillanish orqali aniqroq bu yerda karnozinga metil gruppasi qo'shiladi. Bu yerda ferment anzirin sintaza deyishimiz mumkin va undan anzirin sintezlanadi. Karnozin va anzirinning ahamiyati nimada deydigan bo'lsak, u asosan mushak va nerv to'qimasida sintezlanadi va mushaklarda juda muhim ahamiyatga ega. Karnozin va anzirin mushak qisqarish kuchini oshiradi. Demak, mushakni qisqarish kuchini oshiradi. Va ana shuni ta'minlash uchun mushakdagi ion kanallarini o'tkazuvchanligini oshiradi, ya'ni ion kanallarini faoliyatini kuchaytirib beradi. Undan tashqari, karnozin va anzirin laktatni siqib chiqarilishini ta'minlab beradi mushaklardan. Anaerob glikoliza laktat hosil bo'lib, mushakda og'riq hosil bo'ladi. Shu laktat sekin-asta anzirin va karnozinlarning osmotik faolligi hisobiga mushakdan siqib chiqariladi. Undan tashqari, antioksidant sistemaga kiritiladi karnozin va anzirin. Antioksidant. Ya'ni ular kislorodning erkin shakllariga qarshi kurasha olishi mumkin. Va karnozin va anzirin yana bitta ahamiyati qarishni susaytiradi deyiladi. Ya'ni qarishga qarshi deyiladi. Sabab karnozin va anzirin yuqori osmotik moddalar bo'lganligi uchun mushak to'qimasi, mushak hujayralari ichida suvni o'ziga tortib, ularga taranglik berib turadi, turg'orlik berib turadi. Va bu terida ajinlar yoki bujmayishlarni hosil bo'lishini oldini olib, demak, qarishga qarshi ishlaydi desak ham bo'ladi. Keyin gistidinning eng asosiy metabolizmi bu, demak, gistamin sintezida qatnashishi hisoblanadi.
Endi gistamin nima? Gistamin qanday sintezlanadi? Umuman olganda gistidin, gistidin aminokislotasi turli xil to'qimalar, jumladan semiz hujayralar, ya'ni immun hujayralardan bittasi bo'lgan semiz hujayralar, ya'ni to'qima baza fillari yoki oshqozon-ichak traktidagi enterohromofin hujayralar yoki nerv sistemasidagi gistaminergik hujayralarda gistidin aminokislotasi dekarboksillanishga uchraydi. Aynan alfa dekarboksillanish va bu yerda gistamin hosil bo'ladi. Gistamin ya'ni karboksil gruppa chiqib ketsa, faqat amino gruppa qoladi va gistamin hosil bo'ladi. Bu yerdagi ferment gistidin dekarboksilaza hisoblanadi. Endi gistidin dekarboksilaza hisobiga, demak, gistidindan gistamin hosil bo'lsa, u qanday effektlar beradi? Masalan, gistaminning ahamiyati asosan yallig'lanishda hisoblanadi va allergik reaksiyalarda. Masalan, gistamin bronxda, aynan bronxlarda H1 gistamin retseptorlari mavjud. H1 gistamin retseptorlar GQ proteinli hisoblanadi. GQ protein retseptorlarini retseptorlar temasidan ko'rishingiz mumkin. U bronx silliq mushaklariga, masalan, membranaga ta'sir ko'rsatsa, masalan, mana gistamin keldi. U H1 gistamin retseptorlariga ta'sir ko'rsatsa, GQ proteinlar albatta, bu retseptorlar ana shu silliq mushak hujayrasi ichida kalsiy ionlarini oshirib beradi. Kalsiy ionlari oshishi silliq mushaklarning spazmiga sabab bo'ladi va aynan silliq mushaklarda spazm aynan bronxda kuzatilsa, bu bronxa spazm deyiladi. Aynan bronxial astma kasalligining mexanizmi ham shundan iborat. Ya'ni bronxial astmada yallig'lanish hisobiga gistamin ishlab chiqariladi, aynan allergik reaksiyalar hisobiga shu gistamin bronxni qisqartirib bronxa spazm chaqiradi. Ya'ni bronx torayib nafas olish qiyinlashib qoladi. Bu bronxial astmadagi gistaminning ahamiyati. Undan tashqari H1 gistamin retseptorlar yallig'lanishda ham ahamiyatga ega. Masalan, H1 gistamin retseptorlar tomir devorida joylashib GQNOS sistemasini hosil qiladi. GQNOS. Bu nima degani? GQNOS degani. GQNOS degani masalan, tomirlarda masalan silliq mushak bor, bilamiz. Silliq mushakning ustida bir qavat endoteliy mavjud. H1 gistamin retseptorlar aynan tomir devorida, ya'ni endoteliyda joylashgan hisoblanadi. H1. Va shuning uchun ham GQNOS deyiladi. Nima uchunligini hozir ko'rib o'tamiz. Bu har doimgidek H1 gistamin retseptorlar har doimgidek GQ proteinlar hisoblanadi. Masalan, yallig'lanish vaqtida tomirlar yaqinida ajralib chiqqan gistamin ana shu H1 gistamin retseptorlarni aynan tomir endoteliyida qo'zg'atadi va bu endoteliyda kalsiy oshishiga olib keladi. Kalsiy oshsa endoteliyda undagi enos deb nomlanuvchi ferment faollashadi. Bu qanday ferment? Enos degani endotelial enosintaza. Bu ferment endoteliy hujayralarning ichida NO, ya'ni azot oksidini sintezlanishini kuchaytirib beradi. Azot oksidi esa endoteliydan chiqib, keyinchalik mana bu silliq mushakka boradi va guanilat siklazali retseptorlarni qo'zg'atadi. Guanilat siklazali retseptorlar qo'zg'alsa, tabiiy ravishda guanilat siklazali retseptorlar silliq mushakda kalsiyni kamaytirib beradi. Silliq mushaklarda kalsiyni kamayishi, demak, vaza dilatatsiya, ya'ni tomir silliq mushak aynan kalsiy kamaysa, u bo'shashib, vaza dilatatsiya yuzaga keladi. Ya'ni tomirlar bo'shashishi. Tomirlar bo'shashsa, tomirlarning o'tkazuvchanligi oshib, yallig'lanish joyidagi eksudatsiya holati, ya'ni shish va og'riq holatlari kelib chiqadi. Qizarish holatlari. Demak, gistaminning asosiy ahamiyati, demak, yallig'lanishda va mana ko'rib turganingizdek, bronxial astmada ham, ya'ni allergik reaksiyalarda ham ahamiyatga ega ekan. Undan tashqari, gistamin o'zining H2 deb nomlanuvchi GS proteinli retseptorlar orqali oshqozon sekretsiyasini kuchaytirishi mumkin. GS proteinli retseptorlar masalan oshqozon devoridagi boringki, oshqozonda bosh hujayralar bor. Bu oshqozonni fermentlarni ishlab chiqaradi. Oqsillazmlar uchun pepsinogen, gastritsin fermentlarini. Shu narsalarga masalan oshqozondan gistamin ovqatlanish vaqtida ajralib chiqsa, gistamin. U H2 gistamin retseptorlarni aynan oshqozon devoridagi bosh hujayralarda qo'zg'atadi. Mana bosh hujayra deb qo'yaylik. Bu H2 retseptorlar GS bo'lganligi uchun ular hujayra ichida protein kinaza A'ni faollashtiruvchi sistemani ishga tushiradi. Ya'ni ular dastlab adenilat siklazani faollashtiradi, siklik AMF hosil bo'ladi va oxir oqibat protein kinaza A aktivlashadi. Protein kinaza A degan ferment keyinchalik hujayra ichidagi metabolizmni ko'pincha kuchaytiradi. Va metabolizm oshgani uchun oshqozon bosh hujayralarida ular oshqozon bo'shlig'iga fermentlarni ishlab chiqaradi. Ya'ni gistamin oshqozondagi H2 gistamin retseptorlar orqali oshqozonning hazmlash funksiyasini kuchaytirib beradi. Keyin undan tashqari gistamin yana bitta ahamiyati nerv sistemasida hisoblanadi. Nerv sistemasida H1 GQ proteinlar, demak, gistamin retseptorlari nerv sistemasida juda keng tarqalgan retseptorlardan bittasi hisoblanadi. U asosan uyg'oqlik chaqiradi. Uyg'oqlik chaqiradi.
Yani adam kuşar tarttıradan şu reseptler işleş hesabı. Şimdi yallıqlanış vaxtlarda, mesela histamin ahamiyyatı yallıqlanışta ham, vazodilatasiya ve eksudasiyada ham ahamiyyatı var dedik. Biz şunun için yallıqlanışka karşı vasıtalarını kollaganımızda, mesela dorla var, dimidrol var, aynen şu yallıqlanışka karşı H1 histamin reseptlerini bloklaydı. Aynen şu dimidrolunu kollaganda köpünce adamda uykuçanlık gelip çıkadı. Nima uchun deydigan bo'lsak, dimidrol yallıqlanışını periferik to'qimalarda susaytirib H1 histamin reseptlerini bloklaydı. Lekin dimidrol yallıqlanış bütün organizmda kechayotgan bo'lsa, miyaga ham o'tishi mumkin. Va dimidrol miyaga o'tsa, miyadagi H1 reseptorlarni bloklab, natijada uyg'oqlikni pasaytiradi, ya'ni uyquchanlik chaqiradi. Bu demak, dimidrolning yon effekti deb qarashimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, histamin ahamiyati juda ham ko'p. Bu yerda hozir H1 va H2 histamin reseptorlari haqida aytildi. Aslida H3 va H4 reseptorlar ham mavjud. Ko'rib turganingizdek, histaminning ahamiyati juda ham katta hisoblanadi. Endi bazı yallıqlanış holatlarda yallıqlanış juda kuchli ketishi mumkin. Ya'ni masalan, dastlab organizmga antigen tushadi, qandaydir antigen va bu paytda sensibilizatsiya, ya'ni sezgirlik holati rivojlanadi. Bu paytda bazofil hujayralar, ya'ni histamin sintezlovchi hujayralar antigenga sezgir bo'lib qoladi. Agarda ana shu antigen ikkinchi marta organizmga tushadigan bo'lsa, bu antigen bazofil, to'qma bazofillardan maksimal darajada bütün tanada histamin chiqishiga olib keladi va histamin ana shu shaklda chiqishi anafilaksion shokka olib keladi. Sabab histamin bütün tanadagi tomirlarni kengaytirib, bosimni tushirib yuboradi. Bosim tushsa miyaga qon yaxshi bormaydi va anafilaksion shok kelib chiqishi mumkin. Va bu ko'pincha masalan dorilardan kelib chiqadi anafilaksion shok yoki turli xil allergik moddalardan kelib chiqishi mumkin. Shu paytda biz histaminni ishini susaytirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni anafilaksion shokka sabab bo'layotgan narsa bu histamin. Biz shu paytda antigistamin preparatlarini qo'llashga majbur bo'lamiz. Bu preparatlarga misollar keltiraman. Kalsiy glukonat yoki kalsiy xlorid yoki antigistamin preparatlarga kiradigan preparatlarga dimidrol, analergen, zodak va prednizolon, deksametazon, ya'ni glukokortikoid gormonlarini ham kiritishimiz mumkin. Masalan, aynan anafilaksion shok davrida deksametazon yoki prednizolon kabi glukokortikoid gormonlarini qo'llash histamin effektlarini qirqish orqali, demak, anafilaksion shokni yo'qotishga yordam beradi, ya'ni bemorni saqlab qolishga yordam berishi mumkin. Bu demak, histidin metabolizmining o'ziga xos xususiyatlari edi. Endi keyingi aminoksidamiz bu triptofan. Triptofan aminoksidasi almashinmaydigan aminoksidlar hisoblanadi. Mana bu yerda strukturasi berilgan. Demak, u gitrosiklik aminoksidlarga kiritiladi va triptofan har doimgidek, demak, hamma aminoksidlar kabi bütün tanamızda joylashgan istalgan oqsilni tarkibiga kirishi mumkin. Ya'ni oqsillar sinteziga saflanishi mumkin. Bundan tashqari triptofandan organizmda NAD sintezlanadi, ya'ni nikotin adenin dinukleotid. NAD haqida juda ham ko'p eshitganmiz. NAD juda ko'p fermentlarning kofermenti hisoblanadi. Masalan, Krebs sikli fermentlarida yoki biologik oksidlanish fermentlarida va boshqa fermentlarda NAD juda ham ko'p kofferment vazifasini bajaradi. Aynan triptofan ana shu NADni sinteziga odam organizmida yordam beradi. Endi triptofandan qo'shimcha serotonin gormoni sintezlanadi. Serotonin masalan turli xil hujayralarda sintezlanishi mumkin. Bu qanday kechadi? Birinchi navbatda triptofan gidroksilaza. Demak, triptofan gidroksilaza fermenti yordamida o'ziga OH gruppasini qo'shib oladi. Aynan kislorod hisobiga. Bu paytda aynan 5-chi uglerodtan triptofan gidroksillangani uchun 5 gidroksi triptamin triptofan hosil bo'ladi, triptofan. 5 gidroksi triptofan keyin mana bu karboksil gruppasini dekarboksillab yuboradi. Ya'ni bu yerda triptofan dekarboksilaza fermenti ishga tushadi va triptofan dekarboksillansa bu yerda 5 gidroksi triptamin hosil bo'ladi, triptamin. Va 5 gidroksi triptamin bizda serotonin gormoni deb nomlanadi, serotonin gormoni. Demak, ana shu shaklda serotonin gormoni sintezlanishi mumkin. Serotonin gormoni periferiyada ham ahamiyatga ega, lekin asosan nerv sistemasida juda ko'p sintezlanuvchi gormon hisoblanadi. Serotonin aynan 5 gidroksi triptamin deb nomlanuvchi kimyoviy nomga ega bo'lganligi uchun uni qisqartirib 5HT deb nomlasak bo'ladi. Ya'ni 5 hidroksi triptamin, ya'ni inglizcha nomidan qisqartma. 5HT, ya'ni serotonin gormoni o'zining retseptlari, ya'ni 5HT retseptlari orqali, demak, to'qimalarda effektlar berishi mumkin. Masalan, 5HT3 retseptlari. Bu retseptlar asosan uzunchoq miyadagi qusish markazida joylashgan, demak, uzunchoq miyadagi. Shuning uchun ham bu retseptlarni serotonin gormoni kelib qo'zg'atsa, demak, 5HT3 retseptlari hisobiga, demak, qusish va ko'ngillanish holatlari kelib chiqadi. Bu ko'pincha qonni pH qiymati o'zgargan vaqtda yuzaga keladi. Keyin bundan tashqari nerv sistemasida 5HT1 retseptlari mavjud. 5HT1.
5 xashta 1 retseptlari, bu yerda 5 xashta 3 retseptlari inotrop retseptlar. Ana shu qusish markazida harakat potensialini chaqiradi, ya'ni natriy ionlarini shu markaz hujayralariga ko'proq kirishiga yordam beradi va qusish holati kelib chiqadi. 5 xashta 1 retseptlari GI proteinli. U nerv sistemasida simpatik nerv sistemasini aktivlaydi va aksincha parasimpatik nerv sistemasini, ya'ni PNS'ni kuchaytiradi. Parasimpatik nerv sistemasi kuchayganligi uchun odam tinchlashib, demak o'zini bir muncha baxtliday his qilishi mumkin. Shuning uchun ham serotonin ba'zi adabiyotlarda baxt gormoni ham deyiladi. Bundan tashqari serotonin yana bir qancha effektlari mavjud. Umuman olganda serotoninning 7 xil retseptlari mavjud. Ular bilan birga serotonin juda ko'p effektlarni berishi mumkin. Masalan, o'rganish, xotira yoki nerv psixik jarayonlar, termoregulyatsiya kabi jarayonlarda serotonin juda muhim ahamiyatga ega. Demak, bu triptofan metabolizmining yana bitta qismi. Endi triptofanning hosil bo'luvchi yana bitta gormon bu melatonin, ya'ni biologik amin. Melatonin qanday hosil bo'ladi? Melatonin xuddi ana shu serotonindan ko'pchilik to'qmalarda serotonin bilan, ya'ni 5 gidroksil triptamin bilan jarayon tugasa, bu faqatgina epifiz bezida. Epifiz bezida. Ya'ni korpus pinealida serotonin yana o'zgaradi. Metilanadi va asilanadi, qo'shib keyinchalik, demak, serotonindan melatonin hosil bo'ladi. Melatonin epifiz bezida melatonin sintezlanadi va melatoninning miyadagi retseptlari GI proteinli hisoblanadi. Shuning uchun ham melatonin sintezlangan vaqtda u charchoq chaqiradi. Undan tashqari qo'shimcha melatonin erta balog'atga yetishni oldini olib turadi GI proteinli retseptor bo'lganligi uchun va qo'shimcha nerv sistemasida melatoninning 3-chi effekti nerv sistemasidan tashqaridagi effekti, demak, jigardagi detoksifikatsiya jarayonlarini ham kuchaytirib beradi. Melatonin gormoni asosan quyosh nuri bo'lmagan, ya'ni bu yerda fotonlar bo'lmagan paytda sintezlanadi. Fotonlarning mavjudligi melatonin sintezini kamaytiradi. Shuning uchun ham melatonin asosan kechda, ya'ni tunda yoki qorong'ulikda sintezlanganligi uchun ana shu quyosh nuri yo'q paytlarda, demak, melatonin sekretsiyasi oshib, uyquchanlik yuzaga keladi. Uyquchanlik, ya'ni qorong'uda yoki tunda kechasi. Masalan, oddiy misol, chiroqni o'chirib uxlaganda odam yaxshi uxlaydi. Demak, bu melatoninning o'ziga xos effektlari edi. Triptofan metabolizmi shu bilan yakunlandi. Endi keyingi aminokislota bu glutamat. Endi glutamat metabolizmida glutamatni o'zi, demak, almashinadigan aminokislota, ya'ni uni o'rnini boshqa aminokislotalar bilan to'ldirish mumkin. Glutamat mana dikarbon kislotasi hisoblanadi. Monoamino dikarbon kislota. Demak, u o'zida 5 ta uglerod atomini saqlaydi. Glutamat har doimgidek, demak, istalgan oqsil tarkibida oqsillarni struktur tarkibiy qismi bo'lib qatnashishi mumkin. Ya'ni oqsillar sinteziga sarflanishi mumkin. Bundan tashqari glutamat neyrotransmissiyada ham ahamiyatli hisoblanadi. Birinchidan, glutamat nerv sistemasida o'zida NMDA, AMPA va kainat retseptorlari, kainat deb nomlanuvchi retseptorlar mavjud. Ana shu moddalarga sezgir retseptorlar mavjud. Glutamat nerv sistemasi shu retseptorlarni qo'zg'atish orqali o'rganish, xotira, nerv psixik holatlar, ya'ni hissiyot va boshqa jarayonlar hosil bo'lishda juda muhim ahamiyatga ega. Undan tashqari glutamat nerv sistemasida, demak, GAMK sinteziga sarflanishi mumkin. GAMK. Bu jarayonda qanday bo'ladi? Hozirgi glutamat aminokislotasi, mana shu glutamat, demak, alfa dekarboksillanishga uchrab, mana bu joydan dekarboksillanib qoladi. Natijada mana qaranglar, 4 ta uglerodli yog' kislotasi hosil bo'ladi. Aniqrog'i aminokislotasi hosil bo'ladi. Bu gamma aminamoy kislotasi deyiladi, ya'ni GAMK. Ana shu gamma aminamoy kislotasi aynan nerv sistemasida glutamat dekarboksillaza hisobiga amalga oshadi. Ya'ni bu yerda glutamatni dekarboksillasak, gamma aminamoy kislotasi hosil bo'lyapti. Natijada gamma aminamoy kislotasi nerv sistemasida, demak, tormozlovchi mediator hisoblanadi. Tormozlovchi mediator va u nerv sistemasidagi nerv hujayralar, ya'ni neyronlarga manfiy ionlarni ko'proq kirishiga yordam beradi va tinchlik potensialini kuchaytirib giperpolarizatsiya chaqiradi. Bu odamda tinchlashishga yordam beradi. Ya'ni odam oddiy normal holatda tinch bo'ladi. U qachonki xohlasa qaysidir ishni qiladi, xohlasa qaysidir harakatni qiladi. Shungacha tinch bo'ladi. Demak, shu GAMK hisobiga amalga oshar ekan, aynan bosh miyada. Bosh miyada GAMK eng ko'p neyromediatorlar qatoriga kiritiladi. Bundan tashqari glutamat aminokislotasining yana bitta effekti, demak, sun'iy ta'm sezgisi hisoblanadi. Sun'iy ta'm. Aynan glutamatni hosilasi hisoblangan natriy monoglutamat. Natriy monoglutamat deb nomlanuvchi tuz, ya'ni glutamatning tuzi kariyes tuzi tarkibida bo'ladi. Kariyes tuzi shuning uchun ham ovqatlarga qo'shiladi va u tildagi glutamat retseptorlarini qo'zg'atadi. Aynan natriy monoglutamat shaklida. Bu ta'm markaziga nerv impulslarini yuboradi va sun'iy ta'm sezgisi, ya'ni yoqimli ta'm hosil bo'ladi. Shuning uchun ham kariyes tuzini ko'pchilik
kafe, restoran ve başka joylarda ko'proq foydalanishi mumkin. Lekin kares tuzi tarkibidagi natriy monoglutamat demak zararli modda hisoblanadi. U Xitoy restoran sindromi degan kasallikka sabab bo'lishi mumkin agarda kares tuzining miqdori oshib ketsa. Endi glutamatning oxirgi ahamiyati bu ammiakni zararsizlantirish hisoblanadi. Asosan nerv sistemasi yoki mushak to'qmasida, demak, nerv yoki mushak. Mushak to'qmalarida glutamat glutamat deb turaman, mana glu. Ana shu glutamat nerv yoki mushak to'qmasida glutamin sintetaza fermentlari yordamida glutaminga aylanadi. Demak, glutamat glutamin, ya'ni glanaga aylandi. Buning uchun nima qilish kerak? Demak, glutamin sintetaza fermentlari glutamatga, demak, amino gruppa qo'shishiga to'g'ri keladi. Ana shu orqali, demak, shu to'qmalarda glutamin sintezlanadi. Ya'ni glutamat o'ziga amino gruppani qo'shib, ikkita amino gruppalar bo'lsa, ya'ni diamin bo'lsa, bu yerda glutamin hosil bo'ladi. Endi glutamin nerv yoki mushak to'qmasidan chiqib qonga o'tadi. Qon orqali ichak va buyrakka boradi asosan. Ichak va buyrak to'qmasini hujayralarida, demak, glutamin qaytadan dezaminlanadi. Ya'ni mana bu amino gruppani nerv va mushak to'qmasidan olib chiqib ketdi, ya'ni ammiakni zararsizlantirib chiqib ketdi. Ana shu joyda ammiak o'zi zararli modda. Demak, nerv va mushak to'qmasida glutamat amino gruppani o'ziga biriktirib, aynan glutamin sintetaza fermentlaridan da glutaminga aylandi. U qon orqali ichak va buyrakka yetib keldi va ichak va buyrakda glutamin qaytadan dezaminlanadi, ammiak hosil bo'ladi va glutamatning o'zi glutamin, demak, dezaminlansa yana glutamatga aylanadi. Yana gluga aylanadi. Glutamat esa keyinchalik, demak, ana shu ichak yoki buyrak hujayralarida piruvat deb nomlanuvchi moddaga, demak, o'zini amino gruppasini beradi glutamat va piruvat bu yerda amino gruppani o'ziga biriktirsa alaninga aylanadi. Glutamat o'zini amino gruppasini bersa bu yerda alfa ketoglutaratga aylanadi. Demak, glutamat amino gruppasini piruvatga berib, uni alaninga aylantirdi, o'zi esa alfa ketoglutaratga aylanib qoldi. Alanin ichak yoki buyrakdan chiqib, qon orqali jigarga boradi va jigarda alanin glukoza alanin sikli, ya'ni glukoneogenez reaksiyalariga sarflanadi. Glukoneogenez. Demak, ko'rib turganingizdek, ichakda ham buyrakda ham glutamin glutaminaza fermentlari yordamida dezaminlandi. Glutaminaza fermenti yordamida va glutaminaza glutamindan mana amino gruppani chiqarib yuborsa, glutamin qaytadan glutamatga aylanib qoldi. Glutamat endi piruvatni alaninga aylantirish uchun amino gruppasini berdi va o'zi alfa ketoglutaratga aylandi. Endi alanin, demak, ichak va buyrak hujayralaridan chiqib jigarga bordi va glukoneogenezga, ya'ni glukoza hosil bo'lishga sarflandi. Endi ammiak qayerga ketadi degan savol tug'iladi. Ichakda hosil bo'lgan ammiak ham, ichakdagi ammiak venaga so'riladi, ichak venalarga, keyin esa jigarga boradi. Ammiakdan jigar mochevina deb nomlanuvchi, demak, zararsiz moddani hosil qiladi, mochevina. Va mochevina keyinchalik siydik orqali chiqib ketishi mumkin. Buyrakda esa, qarang, ichakda kechyapti bu protsess. Buyrakda ammiak qonga so'rilib jigarga bormaydi. Buyrakda ammiakning o'zi, ammiak, demak, siydik tarkibidagi vodorod ionlarini o'ziga biriktirib, demak, ammoniy kationni hosil qiladi, ya'ni NH3 NH4 plusga aylanadi. Va bu ammoniy tuzlarni hosil qilib, siydik bilan chiqib ketadi buyrakda. Keyin bu yerda ammoniy tuzlar hosil bo'lganda, mana bitta vodorodni o'ziga biriktirib chiqib ketyapti siydikka. Natijada organizmda vodorod ionlari kamayadi, ya'ni metabolizm natijasida hosil bo'layotgan kislotalikni beruvchi vodorod ionlari kamaysa, demak, organizm kislotalikni neytrallagan bo'ladi. Bu buyrakdagi, demak, ammiakli buffer sistema, ya'ni qon pixashini me'yorlashtirib turuvchi sistema deb nomlashimiz mumkin. Demak, glutamat metabolizmida ammiakni zararsizlantirish ana shundan iborat edi. Bugun sizga taqdim etmoqchi bo'lgan eng asosiy ma'lumotlarimiz ana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.